jinsining foydali xususiyatlari haqida, tarkibida mavjud bo'lgan bir qancha foydali kimyoviy moddalar sababli jinsin qadimda xalq tabobatida turli kasalliklarni davolashda keng qo'llanilgan, o'simlik ildizi, alkaloidlar, turli shiralar, C vitamini, oltin gugurt va fosfor, ushbu moddalar, shuningdek mikro va makro elementlar mavjud. O'simlik inson organizmiga tinchlantiruvchi va og'riqni qoldiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Jinsin kishida ishchanlik qobiliyatini kuchaytiradi. O't moddasini organizmdan chiqarib yuboradi. O'pkada gaz almashinuvini yaxshilaydi. Jinsinning shifobaxsh ta'siri natijasida kishida arterial qon bosimi me'yorda keladi. Endokrin tizimi ish faoliyati kuchayadi. Qon tarkibida qand moddasining patologik miqdori pasayadi. Jinsin asabiylashish, siqilish, tashvishlanish hollarida tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatadi. O'simlikni aqliy va jismoniy zo'riqishda iste'mol qilinadi. Jinsin qon shakllanishi va xotirani yaxshilaydi. Moddalar almashinuvi va yurak qon tomir faoliyatini me'yorga keltiradi. Jinsin ko'rish qobiliyatini yaxshilovchi, jarohatlarni bitirishga yordam beruvchi, og'riqni qoldiruvchi, asab tizimini tinchlantiruvchi o'simlik hisoblanadi. Jinsin organizmni erta qarishiga yo'l bermaydi. Bu o'simlik immunitetni kuchaytiradi. Tanadagi ortiqcha yog'larni erishiga yordam beradi. Xalq tabobatida ham jinsinli damlama, qaynatma, quritilganini yanchib iste'mol qilinadi. Jinsinli choy inson salomatligiga ajoyib ta'sir ko'rsatadi. Bunday choyni tayyorlash uchun quritib yanchilgan jinsin ildizi ustidan qaynab turgan suv quyiladi. Ustidan yopib 20 daqiqa tindiriladi. Choyni sutkasiga 3 mahal 1 osh qoshiqdan 1 oy davomida ichiladi. 30 kun tanaffus qilib muolaja kursi takrorlanadi. Bunday damlangan choy organizmni umumiy mustahkamlovchi, kuch-quvvat bag'ishlovchi, tinchlantiruvchi xususiyatga ega. O'simlikning faol moddalari asab tizimi faoliyatini mustahkamlaydi, jismoniy va aqliy charchoqni pasaytiradi, yurak va qon tomirlar faoliyatini yaxshilaydi, ishtahani ochadi, arterial qon bosimini me'yorga keltiradi, ishchanlik qobiliyatini oshiradi. Tarkibidagi mikroelementlar qon tomirlari hamda arterial venos sistemasiga ijobiy ta'sir ko'rsatishi tufayli jinsiy olat ereksiyasi va uzoq qattiq qolishini ta'minlaydi. Qarishlikni oldini olish xususiyati bilan jinsiy aktivlik va maylni normallashtiradi. Faqat shuni unutmaslik kerakki, haqiqiy jinsinning foydasi iste'mol qilgandan keyin darhol sezilmaydi. Yillar davomida organizmdagi mikroelementlarni foydali moddalar o'rnini to'ldirib borishi bilan foydasi namoyon bo'ladi. Shuni unutmaslik kerakki, bugungi kunda savdo foyda maqsadida turli dori vositalariga ham jinsinning nomi qo'yiladi. Kimyoviy moddalar qo'shib chiqarilayotgan mahsulotlar juda ham ko'p. Ularni ajratish juda oson. Agar siz qabul qilganingizdan keyin 30-40 daqiqa yoki 1-2 soatda ta'sirini sezsangiz, demak bunda kimyoviy modda bor degani. Aslida kimyoviy moddaga qarshi emasmiz, faqat bu ko'plab mahsulotlarga kimyoviy moddalar kunlik dozadan ham yuqori bo'lishi ilmiy laboratoriyalarda isbotlangan. Ulardan qutulishning oson yo'li turli xil reklamalarga uchmaslik, jinsinni ildiz ko'rinishda sotib olishlik va uy sharoitida o'zingiz tayyorlashingiz.